O'quv markazingizning bir nechta filiali bor va ularni boshqarishda qiynalyapsizmi? O'quvchilar soni oshganligi sababli yangi filial ochishni niyat qilgansiz, ammo uni nazorat qilishga boshingiz qotyaptimi? Buni yo'li juda ham oson. Modmi CRM platformasi yordamida barcha filiallaringizni bir joydan turib samarali boshqarishingiz mumkin bo'ladi. Agar o'quv markazingizning bir nechta filiali mavjud bo'lsa, ushbu filiallarni Modmi CRM platformasi yordamida bir joydan turib boshqarishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun platformaga filiallaringizni nomi bilan kiritasiz. Misol uchun, Demo filiali, Demo School Yunusobod filiali, Demo School Tinchlik filiali. Ya'ni sizning o'quv markazingizning filiallar nomlari bilan platformaga kiritasiz va ushbu filiallarda barcha ma'lumotlar alohida taqdim etiladi, ya'ni alohida saqlanadi. Misol uchun, Demo filialda barcha ma'lumotlarni ko'rib turibsiz, ya'ni jadvallar, o'quvchilar, faolliklar, qarzdorlar guruhlari, umuman to'liq o'qiganlar barcha ma'lumotlar alohida saqlangan va Yunusobod yo'kida, misol uchun Tinchlik filialiga o'tadigan bo'lsak, misol uchun Yunusobod filialiga o'tadigan bo'lsak, ushbu filialda barcha ma'lumotlar alohida saqlanadi. Misol uchun mana faol talabalar, faolliklar, guruhlar va boshqalar. Bundan tashqari, misol uchun keyingi filialga o'tamiz, Tinchlik filiali. Bu joyda ham barcha ma'lumotlar alohida saqlangan bo'ladi. Ya'ni har bitta filialingizning ma'lumotlari ikkinchi filialga aralashib ketmaydi. Bu joyda o'qituvchilar ma'lumotlari, guruhlar ma'lumotlari, talabalar ma'lumotlari, moliya, aynan o'sha filial doirasida tushayotgan tushumlar, bularning hammasi alohida saqlanadi. Hisobotlarni ham platformada alohida ko'rsatib turadi. Va bundan tashqari, siz filiallaringiz orasida xodimlarni tanlashingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bir xodimingiz boshqa filialdan keyingi filial ma'lumotlariga o'ta olmaydi, ya'ni boshqa filialga kira olmaydi, boshqa filialdagi ma'lumotlarni nazorat qila olmaydi. Siz bu rolni yoki bu huquqni biror bir xohlagan xodimingizga taqdim etishingiz mumkin. Ammo siz direktor yoki o'quv markazi rahbari sifatida boshqa filiallarga o'tib, barcha ma'lumotlarni nazorat qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Agarda siz ham Modmi CRM platformasi yordamida o'quv markazingizni nazorat qilib, o'quvchilar sonini oshirmoqchi bo'lsangiz, o'quv markazingizni tizimlashtirmoqchi bo'lsangiz, quyidagi raqamlarga murojaat qiling va albatta sizga aloqaga chiqamiz.